Mutlaqo bepul brilliant ko'zli komplekt yoki mana bunday taqinchoqlarimizdan birini qo'lga kiritishni xohlaysizmi? Bayram shukuhida asl zar bilan TTT, ya'ni tillaga teng to'lov aksiyamiz dekabr soni davom etmoqda. Sharti juda oddiy. Oylik to'lovni oyning 10 sanasiga qadar amalga oshiring va asl zarni ijtimoiy tarmoqlarga obuna bo'ling. 11 dekabr kuni asl zarni ijtimoiy tarmoqlarda jonli efirni kuzating. Oylik to'lovni to'lagan zahotingiz ishtirok kodi SMS tariqa telefoningizga yuboriladi. Muhimi, bu galgi g'olibimiz siz bo'lishingiz mumkin. 11 dekabr asl zarni Instagram sahifasida jonli efirda ko'rishguncha.